og'ir, sinovli kunlarda birdam bo'lish, bir-birini qo'llab-quvvatlash, yordamga muhtojlar holidan xabar olish xalqimizga xos fazilatlardan. Bugun ham yurtimizda ana shunday xayrli ishlar quloch yozdi. Qo'qon shahrida deputatlar, tashabbuskor yoshlar va mehr-muruvvat nodavlat notijorat tashkiloti hamkorligida yelkama-yelka loyihasi yo'lga qo'yildi. Xayriya fondiga deputatlar, tadbirkorlar, o'zini shu yurt farzandiman deb bilgan saxovatpesha insonlar tomonidan yo'naltirilgan mablag'lar kelib tushmoqda. Hozirgacha fond mablag'lari hisobidan 100 qop un, 4 tonna kartoshka, 1 tonna sabzi, 450 kg piyoz, 700 kg shakar, 1,5 ming litr o'simlik yog'i, tibbiy vositalar va boshqa mahsulotlar jamg'arildi. Savdo va ishlab chiqarish bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlar ham ana shunday mahsulotlarni xayriya fondiga taqdim etmoqdalar. Jamg'arilgan mahsulotlar ehtiyojmand oilalarga tarqatilmoqda. Ijtimoiy yordamga muhtoj hamshaharlarimizga, yolg'iz yashovchilarga, nogironlarga, boquvchisini yo'qotganlarga buni yetkazib, mahallalar kesimida mahalla fuqarolar yig'in raislarini taklif qilib, ularga hozirgi kunda mana 27-28 mart kunlari jami 300 ga yaqin korobkani taqdim qildik va bugun ham mana hozir 157 ta korobkani shu avtomashinaga yuklayapmiz. Buni Davronbek mahalla fuqarolar yig'indagi fuqarolarimizga taqdim qilamiz. Shu kungacha Qo'qon shahridagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlaridagi 551 ta xo'jalikka oziq-ovqat mahsulotlari jamlanmasi yetkazib berildi. Yelkama-yelka turib muhtojlarni qo'llab-quvvatlash, yelkama-yelka turib koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olishni maqsad qilgan loyihaning xayrli ishlari davom etmoqda.